Toza bo'lmayapti. 40 chelak suv ketdi, ko'rdingiz. To'g'ri, vazifam. Boshqa g'assol chaqiringlar, iltimos. Oyi, oy, oyi, mamul, qattasiz? Oy, fu, nima sasiyapti, tushunmadim. Oyi, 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 nima bo'ldi sizga? Oyi, telefonim xolalarimga qiling, tez tez chaqirish kerak. Alo, xola, assalomu alaykum. Xola, oyim uyda o'lib qolibdilar. Man chetda edim, kelsam, iltimos, kelinglar. Nima, xola, tushunmadim. Xolam shunaqa deyaptilarmi? Biz onangdan voz kechganmiz, o'limiga ham bormaymiz deydimi? Tushunmadim. Uy, kirib ketdilar. Nima qilsam ekan, kimga qilsam ekan? Ammalarimchi? Uf, ular kelmaydi, ular ham voz kechgan. Kimni chaqiraman, kimni? Uf, bir narsa uncha yomon sassiq. Qani, biror narsa bormikan? Chidab bo'lmayapti-ku. Ani kichkina xolamga qiling, ular mehribonroq-ku. Xola, xola, oyim uyda o'lib qolibdilar. Ha, man ketgandim, iltimos, chirib ketibdi badanlari ham, yomon hidlar sasiyapti, keling, xola. Nima, o'lib ketlaring hammang? Sanlarga mana shunaqa onam olganda kelmaysanlar. Oyim o'lib qolibdilar. Man safarga ketsam, hidlanib chirib ketibdi. Xolalarimga qilsam, kelishmayapti. Nima qilaman, nima qilishni bilmayapman. Amakingizga aytaman, xo'pmi? Hozir mahalla ko'yi qilamiz, go'rkovga borib kelishadi. Xo'p, kelaman. Kelaman. Xo'p. Kelaman. Oyijon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling, keling. Keling. Sabr bersin sizlarga. Oho, nimani hidi kelyapti a? Voy, bu Haftadan beri shu uyda qolib ketibdilar. Endi vaziyat shunaqa bo'lib qoldi, qizlari safarga ketib qoluvdi. Mayli, tez tez mayitni yuvib topshiraylik, erkaklar ham kutib qolishmasin. Kim qarashadi? Qizlari sizmisiz? Man qizlariman. Yo'q, man qo'rqaman, man yuvmayman, qarasholmayman. Mayli, man qarashaman hozir, qo'shnilarim. Ha, bo'pti, bo'la qolinglar. Unda siz chelakda suv tashib turing, xo'pmi? Biza tez tez yuvib olamiz mayitni. Xo'p, aha, bo'ldi, bo'ldi, man suv olib kelaman, xo'p. Uh. Mana, bo'ldimi? Voy, o'zi ham 40 ta chelak tashidim, charchab ketdim, holim qolmadi, boshqa tashiy olmayman. Haliyam toza bo'lmadilarmi? Oy, xudo.